O'zim juda katta natija olganman. Hozir oxirgi natijani aytsam sizlarga. O'g'lim bir ishdan kelsam soat 2da o'g'lim bilan nevaram ikkalasi ikkita xonada o'zlari issig'i 41 bo'lib yotibdi ikkalasi ham. Men hech ham o'ylab o'tirmadim, bu yerda hamma mamashalar o'tiribdi. Darrov haligi жаропонижающий beramiz, issig'i chiqqanda. Bizda nima, Paulus Spring, mana buni profilaktika dozasi bor edi, 10 litrga qilingan dozasi bor edi uyda. Ikkalasiga 1 litrdan баклажка ga quydimda, ichinglar dedim. Ular icha boshlashdi. Keyin kirib kirib havorab turdim, kirib kirib havorab tursam, sekin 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 уже isitmasi tushyapti. Keyin shu bilan soat 5 bo'ldi. 5da ikkalasi ham chiqdi, ovqat yeymiz, уже qorinlari ochib, issiqlari tushib, ovqat yeymiz deb. Обычно qanaqa bo'ladi gripp bo'lganda? Mana qancha antibiotik olish kerak bo'ladi, quvvatsizlik boshlanadi, 2 haftalab yotardi bolalarda agar grippdan keyin shunaqa nima, quvvatsizlik bo'lib. A bular turib, bittasi ishga ketdi. Men aytdimki, "Voy, quvvating yaxshimi?" desam, "Yaxshi", dedi. Nevaram сразу ishga ketdi, ovqatlandi, ishga ketdi. Men bu balzamlarni mana shu nimasini 3 soatni ichida ikkita bola oyoqqa turib ketdi. Bilasizlarmi, mana qanaqa bizni mahsulotlarimiz shunaqa ajoyibki, bo'lmasa aytaman, grippdan qancha qiyin nima, chiqib ketish grippdan, ayniqsa hozir yuribdi bunaqa og'ir gripp. Mana shuni sizlar bilan bo'lishmoqchi edim. Rahmat hammanglarga. Bu mahsulotni ham bunisi yordam beradimi, bunisi yordam beradimi degan savol bo'lishi mumkin emasda. Qaysi bu profilaktika dozasida berganida mana shunaqa tuzalib ketishdi ular, bilasizlarmi? Aslida 5 litrga nima qilingan bo'ladi, bizda profilaktika 10 litrga bir tomchi qo'yilgan nima mana shunday результат berdi. Rahmat.